Qadrli do'stlar, qahramonlar, Paxtakor jamoasi futbolchilari. Bu yerda Jasur Abdurayimov bor, xorijlik boshqa mutaxassislar bor. Egizagi bor Arveladzeni, Archilar Veladze. Endi esa chempionlar taklif etilyapti. Dragan Chera. Keling, chempionlarni men ham birma-bir tanishtiraman. Darvozabonlar Sanjar Quvvatov, Eldorbek Suyunov, futbolchilar Akrom Komilov, Anzur Ismoilov, Jaloliddin Masharipov, Dragan Kiran, Igor Sergeyev, Yegor Kremets, Dostonbek Hamdamov, Abrorbek Ismoilov, Sardor Sobirxo'jayev, Farrux Sayfiyev, Sadriddin Abdullayev, Asadbek Sobirjonov, Hojimat Erkinov, Sherzod Azamov, Diyor Xolmatov, Erin Derdiyok, Javohir Sidiqov. Bundan tashqari klub bilan birga bo'lgan futbolchilar juda ham ko'p. Bugun yordam bera olmayapti. Odil Hamrobekov, uning ham jamoadagi o'rni juda katta. Bundan tashqari qadrli do'stlar, umuman o'sha professional futbol ligasiga taqdim etilgan ro'yxatda Paxtakorni yana ko'plab yosh futbolchilari jamoa bilan birga bo'lgan. Ular klubga qaysidir o'yinlarda, qaysidir daqiqalarda yordam bermagan bo'lsa-da, albatta mana shu asos tarkib bilan birga shug'ullangan. Qadrli do'stlar, bundan tashqari Paxtakor oilasi sahnaga taklif etilyapti. Chempionlik libosida. Demak, jamoaning barcha a'zolari, murabbiylar shtabi, klub vakillari, klub mutasaddilari shohsupaga taklif etildi. Klub rahbarlari. Xullas, chempion sahnada. Qadrli do'stlar, mutasaddilar kubokni birozdan keyin topshiradi. Hozir esa mushakbozlik kubokdan keyin bo'ladi. Qadrli do'stlar, Birodar Abdurayimov, Avaz Maqsumov qo'lida 2020 yil chempionlariga taqdim etiladigan kubok. Kubokni jamoa sardori Yegor Kremets bosh uzra baland ko'tardi. Kutib oling. Paxtakor chempion. 2020-yil O'zbekiston chempioni Paxtakor. Qadrli futbol muxlislari, chempion bosh uzra kubokni ko'taryapti. Mushakbozlik boshlandi. Va shu o'rinda professional futbol ligasi ham mavsumni yuqori darajada o'tkazganligini hali bir turi bor, lekin mana bu chempionlik tadbiriga ham ajoyib tayyorgarlik ko'rilganligini aytish kerak klub bilan birgalikda. Olqishlang chempionlarni. Mana shu qisqa hayajongacha, mana shu sahnadagi bayramona yuqori kayfiyat, mana shu eng bir nima deydi, cho'qqi, mana shu cho'qqigacha o'zi bo'lmadi. Uzoq mashaqqatli olis yo'l bosib o'tildi. Futbolchilarning ayrimlari farzandlari bilan. Ha, shunday bo'ladi odatda. Bugun ham mana ba'zi futbolchilar farzandlari bilan birga chempionlikni nishonlashmoqda. Kubokni ko'targandan keyin futbolchilar aytadigan so'zlar ham bir o'zgacha bo'ladi. Har safar baribir chempion jamoa chempion bo'ladimi, yangi chempion bo'ladimi, mana bu qisqa hayajon o'zgacha. So'nggi yillarda kuboklarni Paxtakor hech kimga bermayapti. Jamoa O'zbekiston chempioniga aylandi. Mana shu shohsupadan turib futbolchilar o'ylamanki vaqti yetib kelganligini. Endi navbat Osiyo Chempionlar Ligasidagi kubok ekanligini setishyapti. Agar ulardan so'rasangiz, agar shunday savol berilsa, albatta har biri ha. Muxlislar kutayotgan, ular sog'inayotgan g'alabalar ham aynan Osiyo Chempionlar Ligasida ekanligini aytishadi.
Hozir esa chempionlar muxlislar tomon yo'l oldi. Kubok muxlislar bilan birga nima deydi? Muxlislar yoniga borib futbolchilar ular bilan birga kubokni baland ko'tarib, g'alabani, chempionlikni nishonlashadi. Mana shunday tarzda har bir futbolchi. Xoyim bayram Paxtakor. G'alabam suyuk Paxtakor. Ha, muxlislarning o'rni ketdi futbolda. Futbol kim uchun o'ynaladi? G'alabam suyuk Paxtakor. Albatta, futbol muxlislar uchun. Futbolchilar sahnadan qan klub o'tirgan sektorga yo'l oldi. Sababi futbolchilar ham o'sha muxlislar uchun o'ynaganligini, teleekran qarshisida Paxtakorni albatta O'zbekistonda millionlab muxlislari bor. O'sha millionlab muxlislari mana shu tribunada o'tirgan muxlislar ortida jamoani qo'llab-quvvatlayotganligini biladi. Mana bu kubokni ko'tarayotgan har bir futbolchi chempionlikka o'zini hissasini qo'shdi. Kimdir katta hissasini qo'shdi chiroyli gollari bilan, lekin hozir mana bu yigitlarni har birida har bir katta g'alabalarni mana bu darvozabonlar birgalikda kubokni ko'taradi. Ha, Suyunov va Quvvatov. Paxtakorning muhim kishilari, muhim figuralar, darvozabonlar. Orada murabbiylar ham bizga namoyish etildi. O'ylaymanki, hozir o'sha intervyu ham tashkil etiladi. Zohiriddin Qilichev futbolchilarni suhbatga ham tortadi. Paxtakor jamoasi oldida hali O'zbekiston kubogi bor va xuddi mana bu Paxtakor singari Namanganda 20-dekabrda shunaqa shohsupada o'z sevimli jamoangizni ko'rishni xohlab mana bu uchrashuvni, mana bu lahzalarga havas bilan o'yinni jarayonini kuzatayotgan bo'lishingiz mumkin. Va yaxshi niyat qiling. Siz qaysi jamoa muxlisi bo'lsangiz, O'zbekiston kubogida 16 ta klub ishtirok etyapti. Davom ettiryapti kurashni. 14 ta super klub, superliga ishtirokchilari bilan 2 ta proliga ishtirokchisi ham bor. Xullas, O'zbekiston kubogida ham balki yangi chempion bo'lar. Bu musobaqada ham amaldagi g'olib Paxtakor. Qadrli do'stlar, demak, intervyular kurs intervyu bor ekan hozir. Keling, navbat beramiz. Qadrli do'stlar, Paxtakor jamoasi chempionlikni munosib tarzda nishonlayapti. Anzur aka, assalomu alaykum. Chempionlik bilan tabriklaymiz. Yana bir bor chempionlik, eng tajribali o'yinchilardan birisiz va Paxtakorda navbatdagi bor chempionlikni qo'lga kiritayapsiz. Taassurotlar qanday va adashmasam kichkintoylar bilan nishonlayapsiz? Ha, assalomu alaykum avvalambor hammaga. Da, chempionlik juda ham xursandmiz. Bu yil ham juda ham qiyin kechdi biz uchun. Endi mana xursandchilikni ko'ryapsiz, balelchilarga ham, klubimizga ham juda ham xursandchilik olib keldi. Endi xohlasa navbat kubokka. Ha, bu o'g'lim, bu ham Paxtakorchi, bu ham Paxtakorchi, bu qizim, xudo xolasa bu ham Paxtakorchi. Bo'lajak chempionlar, ha? Xudo xolasa, iloy. Anzur aka, mana Paxtakor jamoasida chempionlikni qo'lga kiritayapti. Yuqorida aytib o'tdingiz, oldinda kubok bahslari bor. Umuman rejalar qanday? Anzur Ismoilovni balki terma jamoada ham ko'rarmiz. Endi kim biladi, yoshlar o'ynasin endi terma jamoaga, endi kubokka zadacha qo'yilgan. Yutishimiz kerak, yutish xohlaymiz. Umuman keyingi faoliyat borasida qanday rejalar bor? Endi ko'ramiz, chempionatlar tugasa qolaveramiz xudo xolasa. Hammaga rahmat. Chempion oldi. Erin derdim. Chempionlikni nishonlashda davom eting, sizga esa rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Katta rahmat. Rahmat Zohiriddin, demak Anzur Ismoilovni ham o'sha quvonchli lavhalari, o'sha nima deydi, quvonchli g'alabani nishonlab chempionlikni nishonlayotgan paytda
fikrlarni eshitdingiz. Hozir Odil Hamrobekov bugun chetda o'yinni kuzatgan, lekin chempionlikka eng katta hissa qo'shgan futbolchilardan biri bilan intervyu tashkil etiladi. Eshitamiz. Qadrli do'stlar, mening oldimda yana bir chempion Odil Hamrobekov. Odil, chempionlik bilan tabriklaymiz. Kichkina chempionning ismi nima? Ibrohim. Ibrohimni ham tabriklaymiz. Rahmatdi. Rahmatdi. Gapira olmaylar. Taassurotlar qanday? Ha, taassurotlar zo'r aka endi. Ozgina jarohat sabab o'yinda ishtirok eta olmadik. Shunday bo'lsa ham g'alaba qozonib, bayram yana qo'shaloq bayramga aylanib ketdi deb o'ylayman. Bo'lajak paxtakorchi yoki nasabchi? Bumi? Ikkalasiga ham xizmat qiladi. Yoki navbahor? Uchalasiga ham. Tug'ilib o'sgan joy. Umuman kayfiyatlar zo'r bo'ldi. Umuman mavsum ortda qolyapti. Qaysi o'yin alohida esda qoldi siz uchun? Hamma uchrashuvlar bir o'zgacha bo'ldi. Misol, ichki chempionatimizni oladigan bo'lsak, har bir o'yinlar kurashga boy bo'ldi. Bu yilgi liga chempionatida o'ylaymanki, muxlislarimizni xursand qildik deb o'ylayman. Endi ko'zlagan maqsadimizga erisha olmagan bo'lsak ham oxirgacha kurashdik-da. Keyingi mavsumda albatta Paxtakor jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan ishtirokni boshlaydi. Omad tilab qolamiz. Chempionlikni nishonlashda davom eting. Rahmat. Hamkasbim Zohiriddin Qilichovga ham rahmat aytaman. Odil Hamrobekov yurakdan gapirdi. Chempionlarga yarashadi. Ha, qadrli do'stlar, hazil huzul farzandlar bilan chempionlik nishonlanyapti.